Narxi nechi pul ekan, oboda buni? 1 million so'mdan nari ashyapti mana ekan. Telefon nomeri aytasizmi? Mana ekan telefon nomerlari ekan mana shu mana. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Har xil turdagi bedana uchun jihozlar, ozuqalar, qushlar har xil topaverasizlar mana ekan bemalol. Mana shuni 50 520 ga chiqaverar ekansizlar mana. Mana shu ham alohida bo'lar ekan, doim yonuq bo'lar ekan. Lekin juda qattiq qiziqdim man o'zim ham mana ekan. Keyingi manzilimiz mana ekan. Yoshroqlardan ekan mana, yoshroqlar. 50 000 so'mdan beramiz deyishyapti mana ekan. Tepadagilar ham sizlardanmi? Tepadagilar ham bizdan aka. Bular qanchadan? Bular ham bir xil mashina olib solib qo'yilgan. Bir xil 50 000 so'mdan ekan. Bular sayrov kelmagan aka. Sayroy kelgan aka, sayroy. Sayrov kelgan ekan mana ekan. Qiziqqanlar uchun telefon raqamlarini aytib ketamiz. 94 kodi bilan 100 100 96 03. 96 03 raqamlarga aloqa chiqishingiz mumkin mana. Ismingiz nima? Ismi Omonilla aka. Omondulla aka ekan ismlari mana. Shu bilan bu joyda Bedana bozorini ham to'xtatamiz. Endi bu yoqqa dekorativ qushlik o'tkazamiz. Kanalga obuna bo'lamiz. Like berishni unutmaymiz mana har xil qafaslar. Bu joyda istagan narsangizni topish mumkin. Kelinglar, taklif qilamiz sizlarni hammani. Namangan Ramaka qush bozoriga.